Hayatından narazı mısın? Hayatından köyünün tolma yaptı mı? Bu fakat öz inaybi. Eğer özünüzü hoşuken bir aciz bende bile muamele kılıp bir nesini sorasız, brother, benim imkaniyatım yok, kolumdan kemiydi, bunun mümkünçülüğüm yok dese, onun hakkı var. İnsan da, bende de, aciz de, minti özürü var. Ama Allah bile muamele kılıp durup bir nesini sorasız, bir mi yaptı mı? Allah da Allah acizmez. Hemen ise onun kolu da. Fakat Allah da etkeni buladı. Falan da sana sorar diye bir mi yaptı mı? Müşküle sende. Şunu alayım. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh taolaga mahtalar bo'lsin. Har birimizni qilingan ehsonlarimizni Alloh o'zi qabul qilmasin. Hurmatli jamoat, hurmatli biz ko'rib turganlar. Albatta, har birimiz Alloh va Rasuliga iymon keltirganimiz uchun shunday videolarga befarq bo'lmayapsiz. Shu videoni ham Alloh uchun sizlardan yana bir bor so'rayman, tarqatishinglarni. Bu akamiz ko'ryapsizlar, og'ir holatda bir uyida bir so'm pul yo'qligi uchun bir video murojaat bilan chiqqan edi. Hatto o'zlarining uylari yo'q. Uylarini ham sotishlik chinasiga ketgan. Mana 3 farzandi bilan, o'zini onasi bilan, ahli oilalari bilan shunda bir garajda, ya'ni bunda aytganda bitmay qolgan kafening ichida bitta xonasi yashab kelishyapti. Hurmatli jamoat, men sizlarni Alloh uchun so'rayman. Alhamdulillah, mana aytganday videomizdan 101 ming pul to'plangan, 101 ming pul tushgan. Lekin bu pul bu akamizni bu yoqqa uzoq safarga borishlikka bilasizlar juda oz. Chunki men sizlardan so'rayman, hurmatli, mana biz ko'rib turgan sahiy insonlar, shu videoni befarq bo'lmasa, kimdir videoni tarqatishda, kimdir duoda, kimdir puli bilan yordam berishlik bersalar, juda bir shu inson uchun bir yaxshi bo'ladi. Jigar kasalligi uchun mana to'shakda yotganligini mana videoda ko'ryapsizlar. Agarda yanada TikTok orqali yoki boshqa app orqali kelmoqchi bo'lsanglar 704 bilan 79 74 79 telefon nomerimizga telefon qilsanglar bo'ladi. Ya'ni videoda o'zlarini M-bank kartalarini qo'yib ketamiz. Men sizlarni Alloh uchun so'rayman, mana shunday go'daklari, yosh-yosh go'daklari shunday otasini shunday og'ir holatini oldida o'tirganini guvohi bo'lyapsizlar. Dinimiz to'laligi uchun ishlash kerak. Din deganda faqatgina namoz, ro'zani tushunmaslik kerak. Axloq, muomala, odamlar bilan qilayotgan aloqalarimiz juda ham bir muhim o'rin. Axloqimiz muhim narsa. Agar bizi shioriy ibodatlarimiz zo'r bo'lsa-yu, ammo taomuliy muomaladagi ibodatlarimiz to'g'ri bo'lmaydigan bo'lsa, shioriy ibodatlarimiz bizga foyda qilmay qolishi mumkin. Chunki birodarlar, bu dinni mevalarini hammasidan bahramand bo'lishimiz uchun dinni to'lig'icha ushlashimiz kerak. Har bitti insan o'zini tekshirsin. Agar ishlari rushmayotgan bo'lsa, oldida yo'llari yopiq bo'lsa, falon ishga kirishib yutuqqa erishmagan bo'lsa, falon maqsadiga yetisha olmagan bo'lsa, boshqalardan biron bir sohada o'zmagan bo'lsa, o'zini tekshirib ko'rsin. Ayb faqat o'zida bo'ladi. Yana bir misol. Mashinangizni hamma yog'ini ko'rib chiqdingiz. Uzoq safarga tayyorlayapsiz, benzin asosida ozgina muammo bor edi, e'tibor bermadingiz. Bir gap bo'lar dedingiz. Safarni yarmiga yetganda aynan mana shu benzin asosi o'chib qoldi-da, qarabsizki yo'lda qolib ketdingiz. Shuning uchun beparvo bo'lmaslik kerak bo'ladi. Xulosa, islomni to'laligicha olishlik lozim. Faqat shundagina uni hamma mevasidan bahra olasan. Qaytaramiz. Islomni hamma mevalardan bahramand bo'lishi uchun islomni to'lig'icha ushlashlik kerak. Alloh taoloning dini ochiq, ravshan. Uni ochiq oydin qonun qoidalari bor. Shu qonunlarga odamlar beparvo bo'ladida, yana o'zlarini Alloh taoloning qo'llashiga, nusratiga haqliman deb o'ylashadi. Islomdan qanchasiga amal qilding, birodar? O'zingni tekshir. Hayotingdan norozimisan?
Hayotingdan ko'ning to'lmayaptimi? Bu faqat o'zingning aybing. Qara, oilangda islomni tatbiq qildingmi? Daromadingni shubhalardan tozaladingmi? Nafsingni tarbiyaladingmi? Alloh taolo sen so'ragan narsalarni berish uchun sen o'zing ham Alloh aytgandek bo'ldingmi? Seni hayoting Alloh taoloning manhajini ustidami? Sen Robbing rozi bo'ladigan holatdamisan? Allohning dinini to'lagicha ushladingmi? Agar unday bo'lmasa, o'zingdan o'pkala. Allohdan o'pkalama. Nimaga Allohniki bo'lyapti, meniki bo'lmayapti? Nimaga unga berdi, menga bermadi dema. Ayb o'zingda. Alloh taolo aytibdi: "Va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Duo qilinglar, ijobat qilaman, deyapti. Endi duo qilsang, ijobat qilmayapti. Allohning va'dasi haq. Alloh ahdida turadigan zot. Alloh taolo bermayaptimi? U bera olmayotganligi uchun, ojizligi uchun bermayapti emas. Sen buni olishlikka loyiq emasliging uchun bermayapti. Birodarlar, nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga Alloh meni qo'llamayapti? Nimaga tashab qo'ydi? Bunaqa deyishlikka haqqimiz yo'q bizga. Agar mana shu muammolarni yechimini to'g'ri toppasangiz, katta mushkuladasiz birodar. Chunki biz xoliqul kavn bilan muomala qilyapmiz. Agar o'zingizga o'xshagan bir ojiz banda bilan muomala qilib, bir narsani so'rasangiz, birodar, meni imkoniyatim yo'q, qo'limdan kelmaydi, bunaqa mumkinchiligim yo'q desa, uni haqqi bor. Insonda, bandada, ojizda mingta uzri bor. Ammo Alloh bilan muomala qilib turib, bir narsani so'rasangiz, bermayaptimi? Alloh taolo ojiz emas. Hamma narsa uni qo'lida. Faqat Allohdan aytgani bo'ladi. Falon narsani so'rading, bermayaptimi? Mushkula senda. Tushunarlimi? O'sha bolasini pelatvori yomon bo'lganligidan, xotinini itoatsizligidan, qo'yingki hayotdagi ishlardan ko'ni to'lmayotgan odam faqat o'zidan qidirsin. Oruflardan biri aytadi, Alloh taologa qilgan gunohlarimning ta'sirini ayolim bilan ulovimning fe'li ayniganda ko'raman deydi. Ayol itoatsiz, ulovi quloq solmayapti, demak qilgan gunoh sababli. Ma asobakum min musibatin fa bima kasabat aydikum va ya'fu an katir. Bu bizning e'tiqodimiz. Nima musibat yetmasin deyapti Alloh taolo. O'zingizlar qilgan ish tufayli yetadi, yana men ko'p xatolarni kechirib turaman deyapti. So'raganingni bermadimi? Mushkula senda. Qoida. Allohning qonunlari, odob berish qonunlari hargiz ojizlik qonuni emas. Odam bolasi islomni to'lig'icha ushlasin, jiddiy bo'lsin, shioriy ibodatlarni ham zo'r qilsin, taomuliy ibodatlarni ham zo'r qilsin. Taomuliy ibodat degani axloq degani. Odamlar bilan qilayotgan muomala degani. Birodarlar, islom Alloh taoloning qat'iy qonuni. Bu koinotni ustiga qo'yilgan qat'iy qonuni. Biz shunaqa deb e'tiqod qilishimiz kerak, amal qilishimiz kerak. Ya'ni qishdan keyin bahor keladi. Bu qonun. Yozdan keyin kuz keladi. Bu qonun. Aniq ishonamizmi shunga? Suvni quysangiz yerga singib ketadi. O'tinni olib kuydirsangiz tutuni osmonga ko'tariladi. Bu qonun birodarlar. Siz islomni ham shunaqa qonun deb qabul qiling. Ikkilanmang. Endi yolg'on gapirib qo'yib turib, aldab sotib qo'yib turib, chola ish qilib qo'yib turib olgan pulingizdan yutaman deb o'ylaysizmi? Siz har qancha ishontiring, o'zingizni yutkizasiz. Chunki qishdan keyin bahor kelmaydi, qishdan keyin kuz keladi deb o'zingizni har qancha aldamang, bu Alloh taolaning qonuni, faqat bahor keladi qishdan keyin. Haqiqiy mu'min bo'lsang, Alloh seni qo'llash ham qonun. Qaytarib aytaman. Haqiqiy mu'min bo'ladigan bo'lsak, Alloh bizni qo'llashi ham qonun. Tushunarlimi birodarlar? Nima kamchiligimiz bo'lsa hayotimizda, nimadan norozi bo'layotgan bo'lsak, faqat o'zimizdan ko'raylik. Dinni to'laligicha ushla, qat'iy qonun deb ushla. Agar mana shunday bo'lsang, mana shunday tushunib qabul qilsang, amal qilsang, dinni hamma mevasidan bahramand bo'lasan. Shu bilan odamlarning orasidagi eng baxtlisi bo'lasan,
xotirjamlikni topib yurasan. Shundagina atrofingda bo'layotgan voqea hodisalarni tafsirini tushunasan, anglaysan. Birodarlar, hayotda bo'layotgan voqea hodisalarni tafsirini, orqasidagi hikmatini tushunishlik juda ham muhim narsa. Nima uchun bunday bo'ldi? Sababini bilsangiz, tafsirini bilsangiz, dars olasiz. Ha, demak men ham manaqa qilishim kerak ekan, manaqa qilmasligim kerak ekan. Din birodarlar, hayotdagi har bitta narsani o'rab turadi. Har bitta bo'layotgan voqea hodisani tushuntirib beradi. 70 ga kirgan oqsoqolni 30 ga kirgan o'g'li, kuch quvvatga to'lgan o'g'li so'darab urib ketyapti. Tushunmaysiz buni. Boqib katta qilib qo'ysa uradimi deysiz. Din tushuntirib beradi. Bu ota o'zi ham 30 ga kirganda otasini urganida-da. Ana. Nimani eysang, shuni orasan. Sizga yangilik emas-da hayotda, bu hamma narsani bilasiz siz. Din degani faqat hozir aytayotganimizdek namoz o'qib qo'yish, roza tutib qo'yish emas. Din faqatgina nikoh taloq, muboh, makruh, halol haromgina emas. Din birodalar bu hayot. Insonni kimligini, nimaligini, qayerdan kelganini, qayoqqa ketishini hammasini ta'limini beradi. Shuning uchun birodalar biz Qur'onni xotirjam, shoshmasdan o'rganishimiz kerak bo'ladi. Uni ma'nolarini tafakkur qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki Qur'on hayot uchun manhaj. Mana qaranglar-da, dunyoga keldi, o'zini aniq hayotda tanlagan yo'li, tanlagan dasturi, manhaji bor odam qanaqa hayot kechiradi-yu, va mana shu narsasi yo'q odam qanaqa hayot kechiradi. Aniq o'zini e'tiqodi, tanlagan yo'li bor bo'lgan odam to'yni qanaqa qilib qilishini o'zi biladi. Uyni qanaqa qilib solish kerakligini o'zi biladi. Qanaqa mashina olib minishligini o'zi biladi. Endi shunday manhaji bo'lmagan odam, odamlar nima qilsa shuni qilaveradi. Chunki o'zini nimasi yo'q. Hayotda tanlagan yo'li manhaji yo'q. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Astaydu billah, al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islama dinan. Bugun sizlarga diningizni kamil qildim. Dinimiz mukammal, unga qo'shib ham bo'lmaydi, olib ham bo'lmaydi. Ne'matimni benuqson to'kis qilib berdim va sizlar uchun faqat islomni din qilib tanladim. Birodarlar, axloq manzilatini gaplashyapmiz. Xulq manzilatini gaplashyapmiz. Namozingiz 5 mahal masjidda bo'lsin. Soqolingiz nihoyatda chiroyli bo'lsin. Ro'zani nafllarini tuting, qiyomillaylarni qiling. Umra haj qiling. Bu shioriy ibodatlar, islomning shiorlari. Endi shioriy ibodatlarni zo'r qilib turib, axloq ibodatini, muomala ibodatini, taomuli ibodatlarni to'g'ri qilmasangiz, bu shioriy ibodatlari sizga foyda qilmay qo'yishi mumkin. Qiyomat kunida Alloh azza va jalla sirotdan o'tkizib mu'minni jannatga ruxsat berdi kirishlikka. Jannatda eshigini oldiga keldi, lekin to'xtatildi. Nima uchun to'xtatildi? Taomuli ibodatlarda nuqson bor edi. Haqdorlar turibdi. Uni pulini olib yegan, bunga yolg'on gapirgan, bunga do'q qilgan, buni tuhmat qilgan, buni urgan, muomaladagi ibodatlari yo'q. Taomuli ibodatlari nuqsonli. Endi bu yerda bular haqlarini oladi, savoblarini oladi haqqini evaziga. Pul yo'q u yerda. Qarabski haqqini oladi, haqqini oladi, savoblaridan oladi, oladi. Qarabski savobi qolmaydi buni. Shu savob amallari bo'lganda jannatga kirib turib, amallarga qarab etaji belgilanardi jannatda. Darajasi belgilanardi. Endi qolmadi savob amali. Lekin haqdorlar yana turibdi. Endi nima qiladi bular? Endi gunohlarini bunga yuklashadi. Gunohlarni yuklaydi, yuklaydi, jahannamga ketadi bu odam. O'shuning uchun aytayapmiz. Taomuli ibodatlarni to'g'ri qilmasangiz, bu shioriy ibodatlari sizga foyda qilmay qo'yishi mumkin. Ro'parangda turgan mo'min birodaringni axloqi seni axloqingdan baladmi? Uni iymoni ham, dini ham senikidan balad. Agar senchalik Qur'onni chiroyli o'qiy olmayotgan bo'lsa ham, senchalik sunnatlarga amal qila olmayotgan bo'lsa ham, axloqi go'zalmi? Shu odamni iymoni ham go'zal. Din zaiflikni ko'rinishi bo'lishi mumkinmi? Yo'q.
xorlik, yalqovlik, qolovlik ko'rinishi bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Din deganda odamlar, ayrim odamlar biz aytayotganda faqat namoz ro'zani tushunadi. Faqat shiyoriy amalni tushunadi. Ammo birodar, a'zolarimizni istiqomati, tilni to'g'ri bo'lishi, sabablarni qoyim qilish, Allohga tavakkul qilish ham din ekanligini esdan chiqarib qo'yadi ayrim odamlar. Shuning uchun biz agar dinni bir qismini qoyim qilib, qolgan qismlarga beparvolik qilsak, hargiz dinni mevalardan foyda ola olmaymiz. Banda o'zini nuqsonli bo'lganligi, amallari chala bo'lganligi, dinni chala tushunib, noto'g'ri tushunib, unga chala amal qilayotganligi o'ta xatarli holat. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah. Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana innalloha lamal muhsinin." Ankabut surasi. İmon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlarni shak shubhasiz solih bandalar qatoriga jannatga daxil qilurmiz. Innalloha yudafiu anil ladina amanu. Albatta Alloh taolo iymon keltirgan zotlarni mudofaa qilur, himoya qilur. Ya ayyuhallazina amanu in tansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Ey mu'minlar, agar sizlar Allohga yordam bersanglar, u zot ham sizlarga yordam beraver va qadamlaringizni sobit barqaror qilur. Biz Allohga yordam bera olamizmi? Allohga yordam kerakmi? Allohga hech narsani keragi yo'q. Allohga yordam bersanglar degani dinga to'liq amal qilsanglar degani. Shioriy ibodatni ham, taomuli ibodatni ham zo'r qilsanglar, o'zingizlarga yordam bergan bo'lasizlar deyapti. Mana shu dunyoda yashar ekan inson fitnalar to'foni ichida yashaydi. O'lchov tushunchalar har xil. Albatta bunday holatda buloqni asliga borishlik lozim bo'ladi. Asli buloq nima edi? Kitob va sunnat edi. Alloh taoloning aytgan har bitta so'zi haq ekanligini voqeli isbotlab turibdi. Biz guvohi bo'lib turibmiz. Qo'y boqib yurgan, tuya haydab yurgan, teze hidi kelib yurgan arablarni dinni to'laligicha ushlashgan edi. Alloh dunyodagi hamma millatlarning ustida ustoz qilib qo'ydi. Ular Allohga yordam berishdi, Alloh ularga yordam berdi. Biz buni guvohimiz. Shuning uchun bu ummatning avvali nima bilan tuzalgan bo'lsa, hozirgi kuni ham shu bilan tuzaladi. Qanaqa musibat kelmasin, sababi bor. Bu musibat o'zimiz sababimizdan keldi. Banda Allohni tanisa, o'zini ustidagi holatni tafsirini tushunadi. Nimaga hayoti bunaqa bo'lyapti? Nimaga farzandlari bunaqa bo'lib qoldi? Dinni tushunsa, din unga tushuntirib beradi hamma narsani. Shunda inson dinga mutlaq haqiqatni ato qilishini tushunadi. Ana shu haqiqat dunyodagi eng qimmat narsa bo'ladi. Bu borliqdagi eng qimmat narsa, haqni bilishlik. O'zini shaxsiy hayotidagi to'g'ri yo'l nima bo'ladi? Oilasida, tijoratida, odamlar bilan qilayotgan muomalasidagi to'g'ri yo'l nima bo'ladi? Biz uchun eng muhim narsa haqni anglash. Xulq manzilati. Ja'far ibn Abi Tolib radhiyallohu anhu Najoshiyni oldida turar ekan, Habashiston podshohi ulardan dinlari haqida so'radi. Sizlarning payg'ambarlaringiz olib kelgan din qanaqa din? Ja'far radhiyallohu anhu javob berdi. Ey podshoh, biz johil qavm edik. Butlarga sig'inar edik, o'laksalarni yer edik, fahsh ishlarni qilar edik. Qo'shnichilikni yaxshi qilmasdik. Oramizdagi kuchlilar zaiflarimiz yer edi. To oramizdan Alloh bizga bir kishini yubormagunicha shunday ahvolda edik. Biz u kishining omonatdorligi, rostgo'yligi, iffatini, nasabini bilar edik. U zot bizlarni Allohga ibodat qilishga, uni yakkalashga, ota bobolarimiz sig'ingan tosh va butlardan iborat narsalarni tark qilishga, rost so'zlashga, omonatni ado qilishga, siylai rahimga, harom amallardan va nohaq qon to'kishdan qaytardi. E'tibor bering, aqidani aytdi, orqasidan axloqni aytyapti.
Din degani nimani tushunyapti u kishi? Allohni yakka deyish, ota bobolar sig'ingan tosh butlardan uzoq bo'lish va undan keyingi gapda hammasi axloq bo'lyapti. Aqidadan keyin axloq o'rgatilyapti. Rost so'zlash, omonatdor bo'lish, silay rahim, harom amallar va nohaq qon to'kishdan. Bu ulug' sahoba, sayyidimiz Ja'far ibn Abi Talib radhiyallohu anhu islom deganda nimani tushungan ekan? Aqidadan keyin axloqni tushungan ekan. Go'zal xulqni, dinni bu zot axloq deb tushungan ekan. Istiqoma, rostgo'ylik, ixlos deb tushungan ekan. Dinni rahim shafqat, saxovat, harom amaldan to'xtash, tavhid deb bilgan ekan. Agar siz birodar ozonga labbay deb masjidga yurayotgan bo'lsangiz u, ammo haromdan tiyilmayotgan bo'lsangiz, harom deyishdan to'xtamayotgan bo'lsangiz, axloqingizni tuzatmagan bo'lsangiz, biz sizni dindor deya olmaymiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليكم ورحمة الله تعالى